Alo. Assalomu alaykum. Alo. Mehruzo Alo. onamiz bilan bog'landikmi? Assalomu alaykum, ha. Salomatmisiz, onajonim? Bugungi xursandchilik kun, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Очень. Rahmat, qizim, rahmat. Oilangiz, yaqinlaringiz baxtiga salomat bo'ling. Bunaqa yoshlarning ko'pini ko'rib yuring, ilohim. Aha. O'zimni tanishtirsam, Dil izhorim loyihasining boshlovchisi Madina Bonu Yusupova bo'laman. Bugun bizning dasturimizga sizni judayam yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan yaqin insonlaringiz tomonidan o'zlarining samimiy tilaklari, dil izhorlari yetib kelgan ekan. Xo'p. Shu o'rinda sizga bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Sizni shunday xursandchilik kunda g'oyibona tarzda xursand qilishni xohlagan insonlar kimlar bo'lishi mumkin? Qizlarim bo'lishi mumkin. Yana taxmin qilib ko'ra olasizmi? Qizlarmi? Ha, qizlarim ham, shu farzandlarim bo'lishi mumkin. Gap qo'yma. Sizga yordam beraman. Bugun bizning dasturimizga murojaat qilgan inson sizning jiyaningiz Mahkam ona bo'ladilar. Ey, Ularga qo'shimcha tarzda jiyanlaringiz Sahloxon, Mohigulxon bo'ladilar. Agar qarshi bo'lmasangiz, onajonim, birozgina qimmatli vaqtingizni olsak-da, ular tomonidan kelgan samimiy dil izhorlarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli, mayli. Assalomu alaykum. Mehribonim, omajonim. Tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Umringiz ajoyib va xursandchiliklarga boy bo'lsin. Allohim ko'pni qatorida sizni ham panoh etsin. Oilangizning, bizlarning baxtimizga salomat bo'ling. Yoshingizga yoshlar qo'shilsin-u, Allohim go'zal umringizni ziyoda qilsin. Yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon tark etmasin. Omad, baxt hamisha hamrohingiz bo'lsin. Dunyo turguncha turing. 100 yoshlarga kirganingizda ham sizni hozirgidek samimiylik, go'zallik tark etmasin. Omajonim, mehribonim, sizni judayam yaxshi ko'ramiz. Hamma havas qiladigan baxtli oilangizga hech qachon ko'z tegmasin. Ilohim farzandlaringizning baxtu kamolini ko'rib yuring. To'ylariga bosh bo'lib yuring. Bu dunyoda ko'rganlaringiz Makkatillo, chin dunyoda ko'rganlaringiz jannat bog'lari bo'lsin. Hammamizga orzu bo'lgan umra, haj ziyoratlariga borishlik, muqaddas Kabatullohni ziyorat qilish, hoji ona bo'lishlik baxti ko'pni qatorida sizga ham nasib qilsin. Qalbingiz yashnasin misoli yaproq. Tuganmas baxt, shodlik hamisha hamroh. Nurlarga bezalsin har bir o'tar chog'. Sizga yangi kunda yangicha tilak. Shukrona kuningiz bo'lsin muborak. Rahmat, Xafalik yarashmas, rahmat. ranjimang zinhor. Shirin tabassumda ko'rsatib viqor. Ostonangiz uzra to'rt fasl bahor. Sayrasin sho'x qushlar, giryon kapalak. Shukrona kuningiz bo'lsin muborak. Amajonim, baxtimizga salomat bo'ling. Yana bir bor Muhammadga ummat bo'lgan kuningiz bilan deya o'zlarining samimiy tilaklariga yakun yasagan ekanlar. Rahmat, Onajonim, rahmat, qizim, sizning rahmat. ham jiyanlaringizga bo'lgan dil izhorlaringiz, samimiy tilaklaringiz bo'lsa, bizning dasturimiz orqali qoldirishingiz mumkin. Ha, shu ammamga ham rahmat. Bolalarim bosh bo'lib yursin. Ha, eson omon yursin. Shuncha e'tibor qilib menga anaqa uchun rahmat ammamga. Sizlarga ham rahmat aynan. Hamma og'aynilarga rahmat. Tashakkur, onajonim. Ezgu niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Ijodiy guruhimiz tomonidan ham yana bir bora tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Jam bo'lib do'st yorlar, davraga sizni chorlar. Ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Dil yayrasin quvona, Qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib.